Hozirgi kunda zamon talabiga to'la javob beradigan, hozirgi kunda eng zamonaviy apparatlardan biri, ko'p ustunliklari bilan ajralib turgan zinkar firmamizni Master X apparatini navbatdagi egalariga topshiryapmiz. Ko'pchilik savol berishi mumkin, nima uchun Master X ko'p sotiladi deb. Master X bilan Max apparatimizni smartlink adapteri hozirgi kunda MDI 2 ning o'rniga faol foydalanishyapti. MDI 2 si bor ustalar uchun boshqa arzonroq modellarimiz ham bor. Bu modelimizni MDI 2 ning 10da bemalol foydalansa bo'ladi. Undan tashqari hozirgi kunda skanmatik uncha ish bermay qoldi, chunki inomarkalar ko'p, mashinalar ko'p ketib qoldi. Biz Azam aka Qar shahridan kelganlar. Bu kishiga sertifikatini topshiramiz. Azam aka, yaxshi kunlarga tilaymiz. Aka, sog' bo'ling. Xo'p, bundan tashqari biz yana boshqacha apparatlarimiz bor. Bu kishiga kan hacker apparatini ham topshiryapmiz. Bu apparat yordamida Kia, Hyundai hozirgi kunda balonlarini abushenasida foydalaniladi. Bundan tashqari boshqa apparatlarimiz ham bor, bizda zapchastlarimiz ham bor. Biz bilan hamkorlikda ishlamoqchi bo'lgan ustalarga bemalol aloqaga chiqsani bo'ladi, yetkazib beramiz. Biz Zinkar firmasini rasmiy dealerimiz. Bu apparatimizni 1 yil garantiyasi bor, undan tashqari 2 yil abonamenti bekorga bo'ladi. Qancha abonamenti chiqsa bemalol yangilab olinsa bo'ladi. Kimga qiziqarli bo'lgan bo'lsa bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqa olasiz.